Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun 7 yanvar, hammaga xayrli kun tilab hafta davomidagi yangiliklar bilan o'z dasturlarimizni boshlaymiz. Aktrisa Zarina Nizomiddinova Instagram ijtimoiy tarmog'idagi o'z sahifasida o'tgan 2017-yilni sarhisob qilib, eng ko'p like qilgan suratlari bilan bo'lishdi. Instagram ijtimoiy tarmog'idagi shaxsiy sahifasida 1 million 300 mingga yaqin kuzatuvchisiga ega aktrisa o'z hayoti va ijodiga oid foto va videolarni joylab boradi. Shu vaqtda dasturimizda foto lavhalarini tomosha qiling. Like'ni bosing. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha azizlar. Xayr, salomat bo'ling.